Assalomu alaykum, qadr bilan qadrdonlar. Xudo xolasa, Farg'ona viloyat Qashloq tumanidamiz. Arashan bo'g'ozlarimizdan ko'rsatib o'tib ketamiz, akalar. Mana shu ikkovi birinchi tug'ish jonivorlar. Tishlarni ko'rsatib bering, Mustafa obi. Qo'ylar bo'ylarini, tishlarini ko'rsatib o'tib ketamiz, akalar. Yoshini ko'rsatingchi mana shuni. Jonivor go'zalligini qaranglar, akalar. 2 yashar. Xo'p. Uni ham ko'rsating. 5 yashar. Mana shuni ham ko'rsatingchi narigini. 2 yashar. Bu. Narigisini ham ko'rsating. To'rosini ham bitta ko'rsatib bersak. Qani? Mashalloh. Mashinasi juda yaqin ekan bo'g'ozliga, akalar. 3-qoringa 5 yashar. Bo'ldi. Qo'yib yuboring. Bu metrda olib boringchi. Bitta bo'ylarini ko'rib beraylikchi. Qashqarni shuncha bitta bo'yini ko'raylikchi, uzunliklarini, bo'ylarini, akalar. Dumbar adreslari, bo'ylari mana. Hamma u joyida jonivorlar. Bo'ldi, mashinaga tush. Xo'p. Shuni qo'lingizni to'g'irlangchi. Toshni qo'ying, yelkaga qo'lingizni qo'ying, ha. Nechiga turyapti? 86, 87 chiqyapti. Uzunligini shu. Xo'p, uzunliklari akalar 90 ga olaverasizlar. 90 dan jinni oshiq. Uzunliklari 90, bo'yi 86, 87. Bo'ldi, qo'yib yuboravering. Narigisini shuncha 2 yasharli yarashan. Dumbar adreslari nima deyapti, akalar? Juda go'zal jonivor. Mana shu tushavering. Akalar, eng bo'ylari pastlari mana shular. Xudo xolasa 80 ga dan jicha oshiqroq ekan, 80 ga olaverasizlar. Xullas, eng pasti akalar 80, baland 85. To'ralasini bir joyga qiziqqan akalarimiz bo'lsa, ishqibozchilikka qo'y qilaman degan akalarimiz bo'lsa, mashinasi yaqinroq ekan, ichida hammasi bo'g'oz akalar. Xudo xolasa mashinasi o'zi qorin tashlab, yerlarni kattalashib qolibdi. Akalar, iloji boricha laklarni ayamaymiz. Obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, akalar. To'ralasini bir joyga qiziqqan akalarimiz bo'lsa, to'ralasini bir joyga olaman degan akalarimiz bo'lsa, to'rosini akalar 30 millionga Samarqandgacha dastavka qilib beramiz. Birinchi tug'ish, uchinchi tug'ish qo'ylarimiz. Mana shu ikkalasi birinchi tug'ishdan, narigilari ikkinchi tug'ishdan akalar. Bemalol telefon qilib chiqaverasizlar Samarqandga, xudo xolasa. Samarqandgacha akalar 30 millionga dastavka qilib beramiz to'ralasini. Mana janavorlar qo'chqorga qo'shilgan akalar. Bularni yelin solgan. Xudo xolasa qo'ylar bitta umidchini qo'y akalar. Bitta obunachimiz olib yaxshi niyatda boqsa maza qiladi akalar. Janavorlar. Akalar, endi ikkinchi partiyamizga chiqaramiz. Birinchi partiyamizga mana xudo xolasa Arashan oqtar ekanlar akalar. Ishqibozchilikka qo'y qilaman deganlar. Akalar, Tianshan ishqibozlariga birinchi tug'ish jonivor. Qo'chqorimiz 2 yashar. Arashan qo'chqor oqtar ekanlar akalar. Toza qonlilar. Ushlab ko'rsatib bering, bir bo'ylarini ko'raylikmi? Mashalloh. Bo'ylarini ko'rsataylik. Akalar, Tianshanimiz bo'ylari. Nechi chiqyapti? Hop, 85 ga olaverar ekansizlar uzunliklar. Uzunliklari 90 ga yaqin akalar. Tishlari 2 yashar akalar. Yoshlari. Akalar, Tianshan tozasidan, mana tozasidan so'rayotganlarga janivor. Taylari toza qizilidan. Taylarini ham ko'rasizlar. Mashalloh, qo'chqorni ham gazi uzunlaridan akalar. Yurak dumbaliklaridan mana. Dumbar adresdan ko'ryapsizlar, va shkalatidan akalar. Jonivor. Ishqibozchiligiga qo'chqor qilaman degan akalarimizga. Go'zalidan so'rayotganlarga. Bitta yoshini ko'rsatib bering qo'chqorni ham. 2 yashar akalar, bo'ldi. Bo'ylari. Bo'ylari akalar 90 dan baland. Xudo xolasa 90 dan baland, 94, 93, 90 dan balandga olaverasizlar. Uzunliklarini ko'rsatingchi. Akalar, uzunliklari почти metr. Почти metr. Bitta qo'yib yuboringchi, yurishlarini ko'raylikchi. Makkizdan beringchi qani. Akalar, ishqibozchilikka qo'y qilaman degan akalarimiz. Mashalloh. Akalar, ikkalasiga ishqiboz bo'lgan akalarimiz bo'lsa, ikkovsini bir joyga 2000 dollar qilib beramiz. Bitta qo'chqor, bitta soliq. Tianshanni o'zini olaman desalaring, Tianshanni o'zini akalar 7,5 millionga chiqarib beramiz. Qo'chqorni o'zini 1,5 ming deyapmiz akalar, kelishtirib beramiz. Kami bor akalar. Kerak iloji boricha layklarni ayamaymiz. Obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Birinchilardan bo'lib ko'rishni nasib qilaman. Uchinchi partiyamizga akalar vesovoylaridan qo'yamiz endi. Akalar, vesovoylaridan xudo xolasa taroziga qo'yib berib o'tib ketamiz soliqlarni ham. Mashalloh. Qo'chqorni ko'ryapsizlar. Qo'chqorni nihoyatda udaridan qo'shilgan akalar. Qo'chqorimiz Delavoy laqabli qo'chqorimiz akalar, janivor. Yaxshi niyat urug' qop deganmiz. Ishqibozchiligiga boqilayotgan narsa akalar. Og'ziga tuting. Bo'ldi, qochavering. Bitta soliqlar uchun bitta bo'ylarni ko'rsatib o'tib ketaylik jonivorlar. Tash oyog'i hozir u oyog'idan qon ketayotgani uchun jonivorni oyog'ini urib oldi hozir akalar. Nihoyatda to'shlari ham katta narsa akalar. 100 kilo tevasida sog'lig'imiz 4 yashar. Hozir bo'ylarni ko'rsatib o'tib ketaylik. To'g'rima-to'g'ri bosib qo'yavering qo'lingizni. Akalar 90 ga olaverasizlar. 91, 92 ga chiqyapti bo'ylari. Nari soliq tushing. Akalar, bunisi xudo xolasa, uzunliklarini ko'rsatmadik. Uzunliklari ham nihoyatda uzun jonivorlar. Chiroyli ushing. O qo'y yotib olyapti xurkilik qilib. Ha, ana. Akalar, Karabl liniyali solig'imiz 90 dan baland akalar. 90 nariq olib keling va boring o'sha. Qo'chqor qochib ketyapti. Yo'q, bundaroq olib kelavering ikki. Eplab bo'lmayapti bular kattaligi. Akalar vesovoylaridan so'rayotganlar. Bo'ldi, mana shunday tushunishdi. To'shni metrlab beraylik. Xo'p, qo'lingizni to'g'ri qo'ying. Pastga tushiring qo'lingizni, ha, bosing. Akalar 94 ekan bo'ylari. Bitta tishini ochingchi mana shuni. Ha, bo'ldi, bo'ldi. 4 yoshga olaverasizlar akalar. Soliqlarimiz 4 yoshdan. Bitta uzunligini ko'raylik buni. Soliq. Mana shu nimani корабль liniyaligi shuncha janivor hech oldiga oling. Akalar, uzunliklari почти metr. Uzunliklari почти metr, dumbar отрез lar hamma yo'q joyida jonivorlarda. Yosh. Qo'ylar to'shlarni ko'ryapsizlar, весовой narsalar ekan. Soliqlarda akalar ikkalasini bir joyga olamiz desalaring 1,5 ming dollardan qilib beramiz akalar ikkalasini. Qo'chqorga telefon qilib chiqaverasizlar, Qo'chqorga narxini telefonda kelishaveramiz akalar. Akalar soliqni bir joyga chiqarib yuboring desalaring akalar 3000 dollarga chiqarib beramiz jupini. Mana dumbar отрез larni ham ko'rib turasizlar. Hamma yo'g'i joyida jonivorlar. Yosh. Ular kattaligidan ekranga sig'mayapti jonivorlar. Akalar iloji boricha layklardan ayamaymiz, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin akalar.